Ushbu avtomobilni biz siz bilan oldinroq ham ko'rib chiqqanmiz. Kelinglar, biz sizlarga yana bir bor mana shu avtomobil haqida qisqacha gapirib beramiz. Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizda ko'rib chiqadigan avtomobilimiz BAV M7. Avtomobil 2 litrlik atmosferik motor bilan jihozlangan, hamda propan hamda metan ham bu mashinaga bemalol tusha oladi. Bu avtomobilni ko'pchilik xarid qilgan va buni xarid qilgandan keyin hamma biladi, rastamushka yopilganidan keyin bu mashinani xarid qilib ko'pchilik yutgan, ya'ni sotib olgan narxidan haydab bo'lsa ham qimmatroq sotishga ham bemalol qurb yetgan bu mashinani, hamda avtomobilni dizayni uchun ko'proq e'tibor qaratasizlar, chunki ko'pchilik mana shu avtomobilni o'zini dizayni uchun ham xarid qilganlar mavjud. Xo'p, mashinani qisqacha tashqi ko'rinishidan ko'rib chiqamiz. Bu mashinamiz mikroavtobuslar sinfiga kirmaydi, ya'ni bu mashina minivan hisoblanadi. Bunda haydovchidan tashqari 8 ta o'rindiq mavjud, ya'ni haydovchi bilan birga 9 ta bo'ladi. Bu degani, bu mashinani bemalol B kategoriya bilan haydasangiz bo'ladi. Hech qanaqa D kategoriya kerak emas. Xo'p, avtomobilimiz ko'rsangiz bo'ladi. Bu eng full pozitsiyasi, ya'ni luxury variant hisoblanadi. Mana shu luxuryda mana shunaqangi chiroyli diska balonlar bilan jihozlangan bo'ladi. Hamda tak, buni razmeri R17 bo'ladi. Mana shunaqangi chiroyli ortiqcha diska ham qo'yib o'tirish shart emas, o'ziga zo'r bo'lib yarashib turadi. Hamda mana shu eng full variantli BAV M7 ni qulayliklari tomonlaridan biri, barcha sideniyalari kojadan qilingan bo'ladi. Ya'ni haydovchidan tortib yo'lovchilar sideniyalarigacha hammasi kojinli bo'ladi. Bu mashina o'sha mashhur Jack M3ga o'xshab oynasi yo'q, ya'ni polnotsenniy ochiladigan oynasi yo'q, ya'ni mana bu oyna faqatgina fortichka sifatida mana shunda sal ochiladi, bu esa ozgina bo'lsa ham havo aylanishini ta'minlaydi, bu oyna bo'lsa ochilmaydi. Mana shunisi bilan ular Jack M3 bilan bir-biriga o'xshash desak ham bo'ladi. Hamda bu ko'pchilikka ozgina noqulaylik keltirib chiqadi. Orqa dizayni ham xuddi oldiga o'xshab juda chiroyli qilib ishlangan, hamda bu yerda o'zini emblemasi bilan M7 yozuvi bilan yozilgan. Menimcha bu yerda ozgina bo'lsa ham BMW'dan ko'chirishmoqchi bo'lishgan, chunki masalan mana buni yopib qo'ysangiz, bu yerga M qo'ysangiz BMW bo'ladi. A bu yerga o'sha BMW M3, M4, M5 lar qanaqa bo'lsa, bunga ham M7 deb yozib qo'yishgan. Balkim shunaqa ozgina bo'lsa ham BMW nomidan ko'chirishgandir. Endi uni to'chni bilmayman, lekin shunga o'xshatsa bo'ladi bemalol. Hamda mashinani orqa farasiga ham e'tibor berasiz. Skromniy qilingan. Ko'pchilik mikroavtobuslarning orqa faralari yoki mana bunaqasiga uzun bo'ladi. Bir xillariki polni tomigacha ketadi. A bunda esa ixchamgina o'ziga yarasha chiroyli qilib qilingan. Hamda avtomobilda albatta orqa kamerasi bo'ladi, chunki mashinani monitori ham bor, o'sha orqa kamerasi ulangan bo'ladi. Orqasidagi bagajnik esa xuddi Jack M4ga o'xshaydi. Ya'ni sideniyalar maksimalni orqagacha cho'zilgan, nima uchun? Pasajirli, ya'ni yo'lovchilar bemalol mashinani ichida yurish uchun, ya'ni o'tirib kelishlar uchun komfort bo'ladi. Hamda boyagi aytib o'tgan kojinli sideniyalarning barchasi, deyarli barchasi, ya'ni haydovchining orqa qismida 4 ta kapitanskiy sideniyada o'tirib ketishadi. Ya'ni ikkita tomonida podlokotnik bo'ladi, bitta o'zlari komfort bilan zaryadchiklar uchun portlari ham mavjud, mazza qilib ketishadi. Kelinglar, endi avtomobilni interyeri haqida ozgina gaplashib o'tamiz.
Mashinaning ichki dizayniga ham tashqarisiga o'xshagan, ya'ni juda ham zamonaviy hamda o'zini minivanligi uchun yetarlicha fishkalar tiqilgan. Ya'ni masalan, mashinaning cruise kontroli bor, multimedia boshqaruvi bor, mana bu yoq polni konditsioner, ya'ni mashinaning klimat kontrolini boshqarish uchun bu yoqda knopkalari bor, hamda bu yoqda beshprovodnoy zaryadka, start-stop, podstakanniklar, avtomat korobka, avtoholdgacha hamma narsasi bor. Xo'p, mashinani sekin yoqib ko'rsataman. 2 litrlik atmosferli motor gavdasi uchun menimcha normalni bo'ladi, hamda yo'lovchilar bilan bu mashina ham yaxshi harakatlana oladi. Bu yoqda ko'rib turganingizdek tablo elektronli bo'ladi, hamda monitor ham sensorli bo'ladi. Ko'rsanglar bo'ladi, monitor ham bunaqa qotib ishlamaydi. Hozir masalan, kamerasini yoqamiz. Orqa kamerasini ham ko'rsanglar bo'ladi. Tinni ishlaydi, bunaqa qotib, xira ishlaydigan kamera emas, realni tinni kamera. Boshqa minivanlarda to'g'risini aytganda bunaqa kamerani ko'rmaysiz. Hamda orqasida parktronik datchiklari ham mavjud. Biror narsaga yaqinlashayotganingizda ovoz chiqaradi. Xo'p, nima deyman? Bu mashinani ichida endi bo'yayotgandagi fishkalar juda ham ko'p. Masalan, ochki qo'yib qo'yish uchun joy, yo'l lampochkani o'chirib yoqish uchun o'zining knopkalari mavjud, hamda eshik ochuv yoki yopuv paytida lampochkalar yonadigan knopkasi, ham kozirovkalari ham o'zining gavdasiga yarasha kattagina qo'yilgan, ya'ni quyoshdan haydovchi ham, yonidagi yo'lovchi ham bemalol uzoq yo'l ketayotganda saqlanib ketsa bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, boya aytganimdek, mana shu kojinning juda ham udobniy bo'lgan sideniyada komfort bilan ketiladi. Ya'ni bu yoqda mana bu ikkita sideniyadan tashqari orqada yana bitta qator xuddi shunaqa sideniya bor, hamda eng oxirgi qatorida bitta splashnoy sideniya qo'yilgan. Unga bemalol 3 kishi ketadi. A mana bu sideniyada bo'lsa, uzoq yo'lga mana shunaqangi podlokotniklarni qo'yib olib, agarda uyqu kelsa, orqadagi odamlar ham sal yotqizib ketamiz desa, mana shu sideniyalarni bemalol anchigina joyga yotqizib olsangiz bo'ladi. Ya'ni bemalol odamni uxlashi uchun ham qulaylik yaratib bera oladi. Boshqa minivanlarga o'xshab sal bukilib bo'ldi, boshqacha oxirgacha bormaydigan emas, ya'ni konkretni sideniyaga o'xshab oxirgacha yotadi. Hamda eslatib o'taman, bu mashinani klimat kontroli bor, oddelni masalan yo'lovchilar uchun ular o'zlari boshqaradi. Shunda bitta yoqib 3 xil tezligi bor. Shunda belgilab qo'yadi. Zaryadkalarini mana bu USB-ga bemalol telefonlarini qo'yib ketsa bo'ladi. Bemalol bu yoqda o'zlariga to'g'ri keladigan temperaturani belgilab, oldinda qanaqa bo'lsa xuddi o'sha temperaturani beradi. Ya'ni deflektorlarni o'zlari yoqib boshqarishlari mumkin. Mana shunaqangi tepadan havo berib turadi. Xullas, bu avtomobil haqida menimcha yetarli ma'lumotga ega bo'ldingiz, hamda mashinani eng asosiy joyi, ya'ni ko'pchilik so'raydigan joyi mashinaning narxi haqida aytib o'taman. Bu mashinaning narxi 24800 dan boshlanadi. Ya'ni bu eng full varianti bo'lsa, 27800 ga mana shu avtomobilni xarid qilsangiz bo'ladi. Agarda batafsilroq ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol bizani raqamlarimizga murojaat qilsangiz bo'ladi yoki avtosalonimizga tashrif buyurib, avtomobilni bemalol tekshirib ko'rib, xarid qilsangiz xohlagan rangingizdan qilib beramiz. Bizga bog'laning hamda avtomobilni xarid qiling. China Motors da qoling, China Motors xalq tanlovi.